Assalamu alaykum hörmətli radio dinləyiciləri. Ədəbi anglətish proqramımıza anglışanları qarşı alırıq. Bugünkü proqramımızdan yazarı Tarxa Çilonun "Örğün Şəjərəsi" adlı tarixi romanının davamını anglətəmiş.

toiga o'y besotlarni ortib aholilar yoshimaydigan chat yoqa joylarni tolab minib oxiri chong anga yetib keldi u yo'l bo'yi inachuktoy bilan odor qizdan yoxshi ta'sir qoldirishga tirishib ularga siliq adablik muomaladaboldi ularning har qand talablarini o'rindab hamxo'rli qilhanda ular bir moi anai ig'i oyiniod

Орнадан тур, бұнда қылса болмайды. Әсілі мен мән тізілініп, саң миннеттарлық ұзғар қылсам болады де. Сән бізді шапа әтчіміз. Мән, мән өмір бойы, саңы баш егіп тұршқы разы мән. Мән саңы оғыл болышын қалай мән. адар қызны женімдің артық яқшы көрі мән. Оны өмір бойы қадырлай мән. Ине чүктай чон күртіні болды.

shundoq ziddiyatli ichki kechiislar bilan birpas dilg'u bolandn keii yxhitaragaibmmaora do'stona ravishda muloyimlik bilan qorading mano seni tushundim bundoq hech kim bizni tonimaydigan yerlarga kelib qolganda sandak bir azmat bilan bir uyda bo'lsaq man xotirjam bo'laman biroq odor qiz nima deydi ekan

enachikday o'ng'a qarab tantirab qoldi uni o qizim u bizga yomonlik qilmadi ya tamasmadarni yomon deginim yo'q lekin lekin hozir bundaq gaplarni qil va emas yurt makonimizdan ayrilib bu yerga te kichikina temimizni elib orqa oldimizda o'nshab olaylik ine çiftay uluğ kiçik denip beşini tövən saldı. O, kızını ortuqçı kıstab məcburlaşını halıma gitti. Şundakla masma darınımı rönc etmesini oyla gitti. Maqol kızım. Seni zorlamayman. Lakin, kionlanda kandağ kipin bolsa, menden yoşurmağın. Bu dünyalıkta menin senden başka hiç kimim yok. Senin mu, menden başka kayaşın yok. sizdan g nma bo'lsin bo'lsinta biroq rostini qutatmishni uning kelmaydi xuddi esitsami yaqin bir biryada bizni izlab qutatmish gulining biri ichilmagan ia turib kutilmagan boa qza yoliqdi balki оның рухи сені көргілі келіп тұрып атқанды. Көктәңірі, көк бөрі, оның рухиіні құтлық қылсын. Оны көп ойла бәміген. Қызым, бұ дұнияда өлмейдіған кім ба? Өлгенін кәйнедің кәткілі болмайды. Түріклі, еңі айатлықның ғимімі еп, түрікшілік қылыш керек. Түрікшілік елі яшаш үчін көреш қылмайдығаланы көк бөрі әсіла қолымайды. agan bu oqsoqolli o'zining orzuliq yolg'iz qiziga ruhiy tasalli berish uchun uzoq so'zlab ketdi. mador odar qizning javobini uqqandan keyin juduni orlgan bo'lsi o'zini tutib oldi bo'pti Odar qiz yana o'ylab boqsin keyincha yana so'zlashamiz mas bu jihatdan xotirjam edi

akscha u yaxshi muomalada bo'lib ko'nglini ram qilishga tiridi uning ustiga parishta siyoqia kirib olgan b ikesar qaroqci jinoyat ejod qilihga odatlangan shu kunlarda yana boshqa muhim ishlar bilan bandesbyn i amir paro l qil bdegan mish mish gaplar eg'izdan eg'iza d

boshqa bir yurtga berib katta boy bo'lib bo'ladi. Ah, lekin shu Allushan deganni Ba'zi deganuzun quloqlar uni chang'anda uniur deyshgan edi. yana bazilar uni boshqa yurtga yutqilib ketgan yuta qaysi gapras?

masmadar ulturdi. O, özünün sərgər dallıq, sayaklıq hayatıdan yurttan yurtku köç büyürüp, xansu tülünü ancı muncu uygunu olgan idi. Şuna bir çini kısık çayını aldırmayı otluğaç, hem dastıhan mədikarladın sonra di. hazır nede? Alushan digen kim? Kim deysen o? Alushan çok çoğun sərkərdə, çoğun başlıqa məs Şunu mu bilmem sila? He, biz ha biz oddiy puhra amaldorlar bilan to'nishiqimiz yo'q mas ortiq gap qilmasin, chini qilmasdn uning bilan chiqib ketdi. shirada bir yigit chinisini ko'tirib kelib, masmadarning o'ltirdi. Ha, yiroqdan xoslahibchibtbir yigitchisini kotrib keshundoq o'zingmi Men so'g'di,

<laughs> <laughs> bo'ldi seni tushundim alshan hozir chang'anda emas. u allaqachon fanyang'i yutqilib ketgan bizmi shu yoqqa ketmakchi bo'lyomiz sanmi biz bilan ketasan e, biz degani kimlar u Fanyang'i ketmakchi bir bir nechta og'inlar shu nechta kunni ichida Amsi biz bir yo'lg'a tushgan safardoshlashkanmiz <laughs> yaraysan yur seni ogiimga to'nishtirib qo'yay chyxoso ui kulishiga va mtr yelkasigaq chiqiib urishiga sal ajablanibulekin bu ishga g'alidiy yigit uyg'urcha so'g'diycha aralashturib so'zlaganigiuchun ulari nidyganli hech kim uolmadi

Өзінің динайы ішлеріні пүттіріп болғандан кейін, о алдырыш керіп, ине чүктай білен адар қызына ойғатты. Тұрыңла, тұрыңла, тез бұлыңла. Хазірлі елгі чықымыз. Бұй әдін, дәр хал кәтмесек болмайды. Немеш, нем болды? Тіхі таң атмады ғу. Кетіміз дейсен ғу, ені нәгі кетіміз болды қой. Гіпің болса, әді таң атқаны сөзді шайлы. Болмайды,

Қайсы дәури бір көчөгі келгенде, оларға, яғни хілқы соғдықтар қосылды. Масмадар, інечектай билан адар қызны өтійген тағлардан қандай құпияны алып қашқан болса, чаң ан шәһриден-му, şұндай оғұрлықçı еліп шықты. Інечектай-му, адар қыз-му, şu тапта неме іштер толып кетіп отқанлығына аң

shimol tarafdan su'uq shamol so'qib turaa ot ustida t qilin yumshaq bu'lg'un terisidan tikilgan kimxob tasiq juiinikiib toi ustida mag'rur oo yigit s o'tdimmma buni chapanni kiyib ol shu gap bilan sodigar o'zining to'ygisiga yondashib ketayotgan xizmatkor sunib bergan xeyli chaponni tashlab berdi. Rahmat xo'jayin. hiiy qo'y terisidan terisidany ichiga qilib tikilgan bu kalta chaponni darhol bilan kiyib oldi. bilankyo uzun yo'llarda inson uchun yo'llar bilan suv qanchalik zarur bo'lsa kech kuz paslida to'rt tarafdan ochiq sovuq shamolning zarbisiga uchrab turgan yo'lovchi uchun issiq shuncha bo'ladi albatta. ha qandoq Bu U kun bo'yi chiqmasdan to'g'i ustida buchapon bodau zerikib, bir kim bilan paranglashqisi kelib qolgandek turad yaxshi chapon ekan amdi qor <laughs> yog'sam qo'rqmayman

...pul tipi şunda kalsan mı? Aklın bilen küçüğünü işletelesen... ...Fenyan'da günün yakşı ötüdü. Manimen aklın bilen... ...yol tutup gitti Eğer sen korkuncalık kılmay... ...enluşen'in cancı olsan paydısını görürsen... ...enluşen batırı ezmetlerini kadırlaydı. Yeni şu enluşen'in gibi çıktı o. Canında uçuruştan... ...heli ki tonrağı kişilerin... ...itkallardan karganda... ...bu enluşen serkerde... ...urduğu karşı... qandoqr bir harakat qilishni turdi. qo'shonining Uyg'ur qo'shoni bilan qonliqini men oz ko'zim bilan ko'rgan qarig'anda u xatarlik odamkan bu bilan sodigarnq aloqasi bormiqan fanyong'oq kach kurgicha yetib boramiz toxtatmays javob qayturmading

bularni o'ylg'andin foydasi yo'q hozir oytulun ne ish qilvotadiekan yana sayyora o'yin qo'yib yurganmidi keshga yaqin shamol teg'imi kuchaib ketdisishiga fursat qolmadi uchiq tlada odamlar ot ad tugilar panohlang'udak hech narsa yo'q shamol seriq to'pini ufuritib kolarni oshqila qo'ymaydi

asli bundoq cho'l shamolidan karvonni to'xtatib otlarni bir biriga chetib to'gilarni cho'ktirib odamlar shu to'gilarni doldi qilib yetib shamolning besiqishini kutishi kerak edi. Lekin bu bo'lmadi. Karvon ahli shamolga qarshi kurash qilib ketharg kechikib qoqorn'u kechada fanyong'a yetib keldik ular bir karvon saroyiga kirishi bilan sog'diy sodigar muhim ishim bor dedi da de, qilichlar bilan qorallangan ishki qo'riqchini agashturib nagdu ketib qoldi. qoldi. bu ishiga hayron qoldgo'hayron bo'lgan odam yiroqdan elib kelgan shuncha ko'p molni mundaqla tashlab qo'yib chiqib ketmasligi kerak edi uning ustiga qattiq shamol gurkirab turgan bu qorong'i kechada oram olmasdin shuncha oldirab n yopordi xo'jayin oymoq oymoqbozirining markaziga joylashgan bir kichikrak qal'aning darvozasi oldiga kelganda otdin tushdi janoblar bilan ko'rishaman qorovullar uni darvoza yenidagi qorovul xoniga boshlab kerib pilildab kuyib turgan jin chirog'ning yo'rig'ida dastakni zan silib ko'rib chiqqandan keyin marhamat deyishdi da darvozani echibberishdi qal'a ichida nayzi tutgan qorovullar ishkidin ushtin bo'lib aylanib yurishi o'ng yondan izmalanadigan uzun ton kiyib chichini cho'sig'i turmaklab shalpar bilan chegib olgan tobg'och mahram so'digarni qal'aning o'tirsig'i boshlab ko'rdi. s ichkirdagi bir bo'lmaning qo'sh ishga oldigi kelganda, mahram so'digarga to'xtab turishni ishora bilan uxtirdida ozi bo'lmaga kirib ketdi va bo'lmay qaytib chiqdi. Marhamat, vaboqytib chiqdimamat kirishingizga ijozat berdi. So, bqelin gilam ustiga eyiq va tulki terilari silingan bo'lib anshan shu teilarning biridau garcha o'mirlik davridan boshlabtoo'ib ketilgan bo'lsiu yoylaq xalqining odatlarini jumadanmashund kilam va terilarda oltirish odatini o'zgartmagan edi uning oldidagi past shira ustida chirislab kuyib turgan qora chiroqning yo'rig'ida bu nomi chiqib qolgan ugoyoki absonaviy polvonning g'ayia simoidek olii surlikoisoigarbogkirishi bilantizlanib peshonasi yargitak kuchi egilib tazimha yaqin kelib otr Оның uning ovoziu odamning badiniga titrak o'lash turug'idek qo'rqinci nlandi sodiar opala shapalakshiragi yaqinroq joydan o'rin oldi va bu surlik yrovulauha so'zla sodigar darajada tushunishlik ham posohadlik so'zlashga tirishib ma'lumot berishga boshladi donishmand shavkatlik janobturg' болсын ке, Fen yangı kilipla sadak bilen salam bir işge aldırap, keç bulup kessim o, huzurluğu dahil buldum. Yakşı, gepme poskalısını it. Orada da işleydiğen helikı tıkkınan bilen görüştün mü? Elbette görüştüm canapları. Hemen işlani özleri buyurgan dek kıldım. Şu tıkkınımdan yardımı bilen, oradaki başka emeldarla bilen mu tonuşup sohbetleştim. Ha, oladın nimelerini uhtun.

chiqirib, uning aksi y bosh vazirlik mansibidan ilib tashlash to'g'risidagi fikr talablarini qo'llaydi ekan. bayonlarini tinglab o'tirib, ortiq gap qilmadi. Shu u cho'kkandek Lekin uning o'zi bu ma'lumotdan mamnun bo'lgan yoki absuslanganligini taraz qilish edi. sodiar etion tamomlab chiqib ketgandan keyinu u yana uzoqqacha xiyosuiosoi turik qiynidin bo'lgan bu qaysar va urusumar sanyan diyora yirovul qilib tayinlangandan keyin soati tinch o'tmadiar va tar bilan urush qilib dastlabdi mag'lub bo'ldi Амма ул буның белән булды кылмый, давамлык asker көп аштык җуглап, içki кысмы нике әмәлдар, командоларны алмаштырып, кайту урыш кузгап, ахыр кытанлар белән татабаларны мәглуп калды. Нәтиҗәдә кытанлар үз ихтиярлары белән уйгыр хандыгыга қошылды. Анлусянең қошыллары яңа фәрсәт булсала, уйгырларның яйлакларыга бесип кириб, паракәнтичлек тудырыгылы тулды. va holanki an lushan uyg'ur xolliqiga qarshi muntizim urush qo'zg'ashdan o'zini tortdi uning boshqacha o'y g'arizlari bor edi oldi bilan ton suiborat qo'sh poytaxtini eglab o'zim xon bo'lgandan keyin butun davlatning harbiy kuchini saparvar qilib uyg'urlarni bo'ysundiraman Әнлушәнің отсы суық дей, онысы түрік болға жыға, о, өз вүжуді да от өменіп, қылыш ойнытып яшайдыған көшмен түріклерінің бағдұрлығы білін, шәәрләді өкім барларғы яқшық болып яшайдыған содигер соғ дейларының қуылықыны мөжәсімді кен еді. О, өзінің көңілігі пүткен әні шында қайет зор алды

oyg'oqchilar sudigarlar yetkizgan ma'lumotlarning mazmuni asosiy jihatdan o'xshash chiqdi o'rda ahli ichidan ichki işçi birlik edi. go'zal siyosiy bo'lib chiqdi. U o'zining o'tkir aqli bilan ayollar go'zalligining sehriy kuchini mohili bilan birlashtirib podishahning beshini oylandirdi

түрік, соғды, ұйғыр, көріян, қытан қатарлы қалықлардың шыққан әр дәрекелік әмәлдарлар вән санғылар қызмет қылады. Нәтичеді бүтін сұлалы тәуәсіліге топқаш болмаған тайыпілер ішчеді, наразылық өз тәқтірлердің қауіпсіреш кейпиаты әвчеге чықды. keyin yon famililik bu oklar oz o'rinlarini mustahkamlash maqsadida bir qism tobg'ach topg'ach amaldorlarau zarbi shuning bilan yuqori qatlam ichida mu top'ach Dastlabda o'rda ahli dardini ichiga yutib haq so'zini aytishdan qo'rqdi. Keyinçe Yang baş baş taklığı çıdap bir kısım yüreklik rek vəzirlər Padişah Tang Jönsoğunun aldı da yergi baş urup əriz şikayetlerine eğitişti. Büyük Tang Dölte kurulgan Tanrı Oğli Li Shemin'nin şey başlap bir tutaş intan iliş usulü arqılıq əmaldar qobıl qılış tüzümü ornıtılgan idi. Muşundak adaletlik tüzümünün hasitidin orduğa parasetlik ve ıxtıdarlıq əmaldarla cembolup Dölte'miz müslisiz kudret tapgan

Ал бу кей, ахсақаллық таңшан зон кайрығанда ашықлық патқығыга петіп қалған еді. О, яңгюй фейнің койны дынчы қалмайдыған болып, бу гюзэл токалның ямтайықыга айланып қалған еді. Оның кулахлары ашу яңгюй фейнің якымнық шивырлашларыны сыңдыру алған болып, вэзірларының тоғры неятик uning ko'zlari suygu lazzatidan xumorlashgan bo'lib uo'rda ahlining alamlik to'lg'inishlarini ko'rmaydi. u ozining qo'ynida yotgan tulki jinning Uning yotan bilan tulkijinniniyelshi bilanqog'ularch ta Topalın kötürüşünü qast digən Herovol Andushan özünün tulum çaşqanlardak hər yerdən töşük içib yol tapa laydığın ayğaqçılların münasibət elmədə pişqan qaqpaç soudegərlərin tirishçallıqları nəticəsə də oğurda içidəki hər bir yüngülüqdən öz vaxtında xəbər tib duridi. Vazir və əmal tarlar içidəki narazılıqlar onunı ilğam bədi. O özünün işini şo xıldəki narazılıq otluğğa yağ çətishdən başladı.

tong uningdan unundinburunu o'rda ahlining bu haqdagi fikr talablarini keskinlik bilan qilgan edi. Bu qattiq radva holanki anushanning ko'nglidagi yoshirin orzusiu shu edi

bu jarayonda an lushan ordi ichidagi ahvollarni tingtinglab turishni har giz to'xtatib qo'ymadiay'oqchi va savdogarlar uning topshiri bilan shaharlarga elib kelgan yiliqi kean savdogar qattiq shamol qorong'i kechada kelib ma'lumot bergandan keyin an lushan uzil kesil qanoat hosil qildi o'rdi ichidagi tinchsizliq tehecha besiqmabdi andi ishni boshlash kerak oqshomqi sovuq shamol tong suzilishga boshlaganda to'xtab qoldi uzun safarda charchab qattiq uyquga ketgan qutadmish ko'zini ochganda allaqachon tong yori bo'lgan karvon saroyning tosh bilan qo'pirilgan bu kangra yotoqxonasida qistilishib yotgan karvonchilar do deyishib o'rinlardan turishga boshladi nima degan sovuq, nima degan sovuq. Qutatmish qo'y teisidan yo ichiga qilib tikilgan kolta chopinini chiqdi. yepinchoqlab bo'lsa, avo tep tinch bo'lib latildab op oq qor yig'ib yotadi O soğuk ve sap havadın çoğun kuru birden durgandın ki yin sodigar diye soğudu bir küçük yatak oyunun ışık aldığı geldi. Yötülüp koyup ışıkının yol çıkıdın toğuluydu. Hocayın koptu mu? Hocayın koptu. Kırsan bunu da. Kutatmış içkirge kirip karuan yine kısalan beğdi.

bu kunlarda fanyong oymigidagi vaziyat rosa jiddiylashgan edi to'p to'p otliq askarlar uyoq o'tib turardi sap sap bo'lib tizilgan egiz chli ko'tak orvularda oziq tuluk turlik lozimatiklarn tosib ket aa nomli tarixiy romanini bugun kolu az böyle kılmay, itin kımin. Nedin kagin bozsan mı koşun ki katlısı sen? Oğlunda seni şerep dikişle kütüp durmadı da. Yigit digen batur bol iş gerek. Anlı uşan cenabları yaşsun! yaşsın. Tüm anmın yılla yaşsın. Atılaylı, tezrek hücum kılaylı. Masmadar, çiki yayını kamçı bilen uruk, at üstüden çikmullah çürüvetti. Biz uşağı tənkil elməyə qaşıdaq. Udul verib, Camil digəyə ahvalı məğlün qıldı.